Dumaloni ichidan 1 soat chiqib bermasdan turib bersangiz, sizga 100 ming so'm beraman. 1 soat chiqmay turib bersangiz, 50 ming so'm beraman. Agar mana mana shu dumaloni ichidan chiqib bermasdan 1 soat turib bersangiz, 150 ming so'm beraman. Bo'ldi. Turib berasizmi? 1 soat turib berasiz. Hozir soat 12 dan 52 minut o'tdi. 13:52 bo'lganda qaytib kelaman, turgan bo'lsangiz 150 ming sizga. Bo'ldi. Oradan yarım saat vaqt o'tdi. Endi agar qo'lingizni mana mana qilib ochib turib bera olsangiz, yana 100 ming so'm qo'shib beraman. Bo'ldi, xodim. Shunda 300 ming yutadigan bo'ladi. Shunaqa. Bo'ldi, qo'llaringiz agar mashinadan pastroq tushsa, bu 100 mingdan quruq qoladi. Sizga yetdi. Mana shuncha odamlar o'tyapti, hali ham turibdilar. Yana 12 minut ichida desalar, mendan bo'ldi 300 ming so'm ketadi ularga. Mana oradan 1 soat o'tdi, qo'llaringiz qaltirayapti. Bo'ldi, tushirishingiz bo'ladi. Tushirishingiz bo'ladi qo'lingiz, bo'l. Bemalol kruvdan chiqavering. Bo'ldi. Agar lekin menga podpiska bosgan bo'lsangiz, yana 50 ming so'm qo'shib beraman. Bosganmi? Qani ko'rsatsak. Mana obuna bo'lib 1 soat turib berganingiz uchun 350 ming so'm ishlab ketdingiz. Rahmat, aka.